O'ynab gapirsang ham, o'ylab gapir. Assalomu alaykum dada. Keldingmi qizim? O'tir. Yoshligingda esingdami erkalarim? O'ylarga tushardik. Mana jonim. Dada. Ha qizim. Ertaga kursdoshlarim bilan o'tirishim bor edi. Shunga 200 ming kerak edi. Oldimni bo'ylab ol qizim. Hay. Zo'r qiz. Dada. Hala bay. Keyin o'sha o'tirishga ko'rmay olmoqchiydim-da. 500 ming kerak edi. 500 ming. Ha, uni ham oldim deb o'ylab ol qizim. Dada. Qizim. Yangi telefon olmoqchiydim. 1 million 800 ming bo'larkan. Uni ham o'tirishda ko'rsatishing kerak, ha? Oldim deb o'ylab ol qizim. Oldim deb o'ylab ol qizim. Hay, o'tirishni yaxshi o'tqsang bo'ldi qizim. Rahmat, dada. Sharofating bilan ertaga o'tirish juda ham zo'r o'tadi, rahmat, dada. Faqat endiga kontrakt pulini ham to'lash kerak edi. 10 millionmidi? Yarim yil. Sen bir yilni to'lashing kerak-a? Ota bo'lish shunaqa qiyinki, ba'zida qanaqa bir aylanib bolaligimga qaytib qolsam deyman. Voy, rostdan aylanib qoldimmi? Voy, dadam qani? Voy, kim bu? Qizim tanidingmi? Dada, sizga nima bo'ldi? Biram o'zim yengil his qilyapman. Endi kimdan pul olaman? Katta xolangdan olasan.